Assalomu alaykum azizlar, qadrli muxlislar, barchaga fayzli oqshomlar hamrohligini tilaymiz. Assalomu alaykum azizlar, sog'omonmisizlar? Bizlarni ilhaq bo'lib kutgansiz degan umiddamiz. Mana dam olish kunlarini ham o'tkazib oldik. Endi esa biz jonli efirdamiz. Madina, adashmasam, shu fursatlarda bugungi kun mavzusini e'lon qilishimiz fursatlariga ham yetib keldik. Xo'p bo'ladi, e'lon qilaman. Bolam bog'chaga boradi. Demak, bugun so'z navbati maktabgacha ta'lim borasida bo'ladi. Agarda sizni ham farzandingiz bog'chaga borish yoshiga yetgan bo'lsa yoki bo'lmasam, farzandingizni bog'chaga olib borishga harakat qilayotgan bo'lsangiz, demak, bugungi mavzuyimiz aynan siz uchun. Va azizlar, shu fursatlarda kitoblarda aynan bog'chalar haqida keltirilgan iliq fikrlarni ham o'qib eshitirishni joiz deb topdim. Demak, bolalar bog'chasi mehr va quvonch darchasidir. Bu darchadan bolalarimiz demak o'z uylaridan, baxt makonlaridan adashmasam razm solgandek u yoki o'zlarini his etishadi. Albatta, buning uchun eng avvalo oiladagi muhit sog'lom bo'lishi kerak va tanlangan bolalar bog'chasi ham barcha qonun qoidalar asosida faoliyat yuritish kerak. Juda ham to'g'ri aytingiz, shu fursatlarda birozgina kechikib bo'lsa-da, lekin gapchita ko'rsatuvini hurmat qilib, bugungi ko'rsatuvimizga, bugungi mavzuyimizga o'zlarini fikrlarini bildirish uchun yetib kelgan blogerimizni o'z joylarini egallashlarini so'rab qolamiz va barcha mehmonlarimizga assalomu alaykum deymiz. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum barcha ekspertlarimizga, barchangizni xush ko'rdik bugungi dasturimizda. Xo'sh, endi so'zni yosh kattalardan boshlaymiz. Ko'rsatuvning shunday yozilmagan qonun qoidalari bor. Muhabbat opa, bolalar bog'chaga borishlari kerakmi? Madina xon, albatta. Bilasiz, Farobiyning bitta gapi bor. Tarbiyalanuvchiga tarbiyachini to'g'ri tanlay biling degan. Buni Ibn Sino ham aytib ketgan. Eng asosan mana bu yerda tarbiyachilarimiz o'tirgan ekan, men o'ylayman, mana gapni ma'qullashadi, tarbiyachiga qolgan gap. Tarbiyachining mahoratiga qarab. Lekin bola albatta bog'chaga borish kerak. Ayniqsa hozir ahamiyat qiling, davlatimiz shunday sharoit yaratib, shunday bog'chapalarga shunday talab qo'yilyaptiki, juda ham o'zimizni milliy qadriyatimizni unutmagan holda, milliy qadriyatlarni shakllantirgan holda har sohadan juda yaxshi bilim berishga bog'chani o'zidan boshlashyapti. Hozir 5 yoshar, 6 yoshar bola bemalol ikki xil tilda gaplashyapti bog'chaga borib. Men juda xursandman bog'chaga. Bog'chaga bormasin deganlar, masalan, bir xil pachmochkaga borsam boshqa deydi. U yomon emas, yaxshi, lekin bog'chada bola shakllanadi. Bola jamoa bilan o'sadi. Jamoaviy shakllanish boshqacha bo'ladi. Jamoa nima ekanligini tushunadi. Yana undan tashqari, mana hozir hali xususiy bir bog'cha haqida gapirsam sizga, men hayron qoldim shu tuy bog'chapan. Shunchalar vijdonan ishlayaptiki, hamma ota-onalar xursand. Haligi 5 yashar bolalar bebolar ruschada, o'zbekchada gapirib, ruschada bemalol gapirib, yana inglizchada ham gapirishni o'rganyapti. O'rganishyapti. A bu bog'chada o'rganadi. Masalan, men o'zim mana 49 yillik stajga ega bo'lgan o'qituvchiman. Men garantiya berib aytamanki, o'qituvchi ham, bog'chapa ham o'zini bolasini o'sha o'qituvchilar tarbiyala olmaydi. Qara olmaydi. U erkalik qiladi, boshqa qiladi, lekin bular o'zini ustozini ustoz deb biladi, onasi aytgandan ham uni gapiga qarashadi. Muhabbat opa, sizni fikrlaringizni isbot etayotgan paytingizda mana hozir Abduqahhor aka qandaydir sizga qarshi chiqadigandek tuyulyaptilar meni nazarimda. Yaxshi, qarshi chiqsinlar, lekin men e'tiroz bildiraman unda ham. Men shu qo'shimcha qilgan bo'lardim. Mana bizga, mana men o'zim shaxsan bog'chani ko'rmaganman. Bormagansiz. Bormagan. Nima sababdan? Mana ukam ham bormagan, singillarim ham bormagan. Bizani davrda bog'cha degan narsa o'zi bitta, ikkita bo'lardi tumanda. Shu bilan birga. Yo'q, hozir solishtirishimiz kerak. Qayerda agar bir narsani qiyoslasak, solishtirsak, shundagina haqiqat ro'yobga chiqadi, ro'yobga. Men shunaqa deb o'ylayman. Xo'p, Abduqahhor aka, yosh bolalar bog'chaga borish kerakmi, kerak emasmi? Ana endi men o'shandan qaytib kelmoqchi edim. Albatta, hozirgi kunda hamma bog'chaga borishi shart. Sababi men bormaganim uchun. Birinchi, hozirgi kunda ota-ona ishlaydi. Ishlamasa bo'lmaydi. Nima deding? Hozirgi 40 yashar, 45 yashar, sizlar tengilar, ishlashingiz kerak. O'qitdik biz. Sizlarni hozir sizlardan foydalanishimiz kerak. Endi sizlarni farzandingizlar albatta bog'chaga boradi. Sababi vaqtingizda yo'q.
Sizlarni vaqtingiz yo'q. Tan olish kerak. To'g'ri, to'g'ri gap aytdingiz. Ishlashingiz kerak, dam olish kerak. Bola tarbiya bog'chada bo'ladi. Bog'chaga borish shart. Endi bog'cha qaysi bog'chaga borish kerak? Hozir aytdilar, xususiy bor, davlatniki bor. Endi hozir ajratish juda qiyin. Xususiy yaxshimi yoki deylik davlatnikimi? Bir narsa, men endi o'zimni gapim bo'yicha aytaman. Davlatnikida afsus, ming afsus, bitta guruhda 30 ta, 32 ta bu ko'proq deb o'ylayman men nazarimda. Endi shaxsiynikida 10 ta, 12 ta. Endi yana bir boshqa tarafi bor. Shaxsiyda sag'al bolaga to'lanadigan pul sal kattaroq. Sal masanchagina. Davlatnikida albatta unga nisbatan kam. Bu birinchi. Yana bitta tarafi bor. Davlatni bog'chasida nazorat kuchli. To'g'ri, to'g'ri. Shaxsiyda ming afsus, sag'al nazorat susayganga o'xshaydi. Va shu bilan birga tarbiya masalasida o'sha qo'llanmalar masalasi davlatnikida kuchli. Lekin eng asosiysi hoziman, hozir hamma uchun aytgan bo'lardim. Farzandimizni necha yoshdan berish kerak? Hozir hamma ota-onada shu to'g'risida gap ketyapti. 2 yoshdanmi? Yo, 2 yoshdan oshgandami? Menga qolsa 2 yoshdan berish kerak. Sabablarini bitta-ikkita aytaman. Birinchi sabab, o'sha Qur'onlarda ham hadislarda yozilgan. Ona bolani 2 yoshgacha emizadi. Tushga sut bilan boqadi. 2 yoshdan keyin ajraydi. Demak, borish kerak. Yana undan tashqari 2 yoshlarda bola endi tarbiyaga qaraydi va albatta endi u jamoada o'sgan boshqa. Endi qaniydi yaxshi bo'lardi. O'sha sizlarga o'xshaganlarni ham yoshlarni otasi, buvisi, bo'lsa qaraydigan bo'lsa, uyda ham yomon emas. Uyda buvilari, dodalari bo'lsa, 3 yoshdan chiqsa ham hozir, bo'ladi. Hozir yo'q, bo'lsa qaniydi. Shu bilan birga albatta hozir o'sha jamoa bo'lib bog'chalarda tarbiyalangani tilni o'rgangani, kompyuterni o'rgangani hozir bolalarimizga juda ham rivojlangan bog'chaga borish shart deb o'ylayman. Abduqahhor aka, lekin Madina, uzr, gapingizni bo'ldim. Men shunday bir vaziyatga guvohi bo'ldim. Bir kuni bir yosh katta onaxon nabiralarini bog'chaga olib boryaptilar. Yaqol ko'rinib turibdiki, haligi onaxonni sog'liqlari yaxshi emas. Nabiresi juda ham sho'x, o'jar, qaysar bola. Ko'tartirishga buvisini majbur qilyapti. Bunday paytlarda siz aytayotgan gaplaringiz bir-biriga umuman to'g'ri kelmaydi. Aynan bog'chaga olib borishdi, balki ota-onalarni o'zlari bu mas'uliyatni bo'yinlariga, yelkalariga, zimmalariga olishlari kerakdi. Yo, bitta narsa, men sal sizga qarshi bo'lardim. Ota-ona buvisi, oyisi, dodalari bo'lgan insonni navaralarini yetaklab borish, mana men o'zim hamma navaramni yetaklab boraman. Bu rohat. Bu ruh beradi menga. Bu ham tarbiya. Bilib qo'ying shuni bitta. O'sha bola o'shatga o'rganadi. Ertalab turib ota dodasi bilan birga borish qanaqa-ku? Misol uchun oyisi dodasi bola otasi shoshib turibdi, ishga yur deb haligi sudrab olib borgani qanaqa. Shuning uchun men o'ylaymanki, hamma rohatlanadi. O'sha deylik nuroniylar, buvilari yetaklab olib borishini o'zi ham bitta maktab. Madinaxon, bitta qo'shimcha qiling. Bular siz gapingizga. Shunda tomonda borki, qarang, xususiy bog'chada boya sal sutro deyotdilar, shaxmatni ham o'rgatyapti. Ekskursiyaga ham olib boryapti. Juda keng qamroqda ularni tarbiyalashyapti. Nimasi ham kuchli, ularni himoya nimasi ham. Endi hozir bu ular tarbiyalasachi deyapti bizga. Madina, e'tibor qarating. Qay darajada rivojlanish ketyapti. Bugungi yangilik ertaga eskiyapti. Indinga yangilik undan keyinga eskiyapti. Bu ular kechqurun uydek sekin gapirib, dasturxon atrofida tarbiyalagan ham juda katta gap. Lekin bog'chada bular o'zini oladiganini olish kerak. Endi bu olib bordimi, boshqasi olib bordimi, u individual oilaning xususiyatiga bog'liq. Rahmat. Marhamat. Kechirim bildiraman. Darhaqiqat farzandlar bog'chaga borish kerak. Chunki bog'chaga borgan farzand bilan bog'chaga bormagan farzand orasida har sohada fikrlashdi, so'zlashdi, aqlan rivojlanishdi, hattoki jismoniy o'sishda ham farq bo'ladi. Hattoki biz ota-onalar uyda o'qitib yodlata olmagan she'rlarimizni, yo'bimiz ham boshqa kitoblarimizni chizadigan rasmlarni bog'chada ular o'rganib kelib, hammasi bizga yetib berishadi. Endi lol qolamiz haqiqatda bu tarbiyachilarni sehriga, bularni muomalasiga. Lekin mana bitta narsa taajjublantiradiki, to'g'ri, biz iqtisodiy rivojlanayotgan davlatmiz. Hozir zamon talabi shuni taqozo qilsa kerak, yo bo'lmasam
Şu narsani qilishni to'g'ri topamiz. Lekin men afsuski davlat bog'chasidan xususiy bog'chalar ko'payib ketayotganiga men juda tajribalanaman va bu holatdan qarshi fikr chiqaryapman. Sababi davlat muassasalaridagi yaxshi pedagoglar xususiy maktablar, xususiy bog'chalarga ketib qolyapti bu birinchidan. İkincidan nega xususiyga boryapti? Xususiyda e'tibor biroz boshqacharoq. Boshqacha o'yinchog'i o'tga qaraganda boshqacha. Ya'ni birmuncha aldov bilan, qiziqtirish bilan yoki qo'shtirnoq ichida ko'z bo'yamachilik bilan uni o'z tomoniga adaroti. Lekin bunoq qaraylar, o'sha bog'cha qatdan paydo bo'ldi. Oldingi davlat bog'chasini xususiy sektor sotayotdi-da. O'sha eski davlatning bog'chasi bugungi kunga kelib xususiy bog'chaga aylanyapti. O'shanda davlatning bog'chasini ishlatish mumkin ekan. Nega ishlayvermaydi? Men o'zim shaxsan ko'rgan misollarimni aytaman. Ana keyin bu narsa tabaqalashtirishga olib keladi. Hozir ko'chada bu narsa yaqqol ko'rinib qoldi. Davlat bog'chasiga boradigan bolalarimiz bilan xususiy maktab bog'chaga boradigan bolalarimiz orasida keskin o'zgarish paydo bo'ldi. Bu ijtimoiy tabaqalanish oxir-oqibat yaxshiligiga olib kelmaydi. Ko'rsangiz, xususiy maktab bog'chalarini oldida endi turna qator turgan mashinalarni ko'ringiz. O'tta shunaqangi bir qo'rqib ketadi, bu nima bo'ldi? O'tta debdi. O'zimizning davlatlarga o'tta ham mashinalarda borishadi. Aksariyat qismi qo'lidan olib etganingizda yig'latib, chirillatib olib boradi. Lekin biz yoshligimizda ham shunga borganmiz. Bog'chaga kamdan-kam bola xursand bo'lib o'ynab boradi, chunki uxlatadi o'tta. Ana bolalarga yoqmaydigan joylari uxlatadi. Ha. Kerak bo'lsa tanbih beradi, urushadi. O'sha paytda gap eshitib urushib bizni tarbiya olganmiz. Abdumalika, keling hozir mana tarbiyachilardan so'raylik. Nahotki shu darajada uyqu bolalar uchun katta muammo. Olxona opa, marhamat, sizdan eshitadigan bo'lsak. Tan olamiz. Misol uchun farzandim uyda qolsa, bog'chaga bormagan kuni kunduz payti men uni uxlata olmayman. Lekin bog'chada kunduz kuni uxlaydi. Şu bolalarning eng katta muammosi şu kirib kelmasdan oysiga aytadi, bog'chapamga aytib qo'ying, meni uxlatmasin. Biz o'zimiz ham hayron qolamiz. Lekin hamma bolani uxlatishga yotganda o'sha bola indamasdan borib birpas uxlab qoladi. Oysiga aytganda, siz aytganda, shanba yakshanba kunlarda olishda meni bolam uyda uxlamaydi dedi. Lekin bog'chaga kelgandan keyin shu rejimga ko'nikadimi? Vaqtida borib uxlab turadi. Mana hozir deputatimiz aytib o'tdilar, uyda yodlata olmagan sherlarimizni bog'chada bog'cha opalari birpasda yodlatib qo'yishadi, bunga hayron qolamiz deyishapti. Buni qandaydir bir formulasi bormi sherni bolaga tezroq yodlatish? Balki qo'rqqanidan yodlar bo'ldi, shunaqa bo'lishi mumkin. Yo'q, yo'q, bu kimdir aytdi, shu yerda jamoa bola hamma aytgandan keyin u bola ham u boladan qolmaslikka harakat qiladi-da, oldinga intiladi. Ay, o'sha sherni osongina yodlatamiz. Endi biz amaliyotda o'tganmiz, bu uyda qanaqa muammoligini ochig'i biz his qilmaymiz u narsani. Dilsor opa, marhamat, sizni fikrlaringizni eshitsak. Bolalar aynan tarbiyangizdagi bog'cha bolalari xohlab kelishadi, mana shunaqa yig'lab keladigan bolalarga nisbatan qanaqa choralar ko'riladi? Shunda xarxasha qiladigan bolalar bo'ladi, erkak bolalar bo'ladi, to'g'rimi? Endi hozirgi kunda bunaqa muammoli kunlar anaqalar ham bo'ladi. Chunki besh qo'l barobar emas, hamma bola maktab kechki ta'lim tashkilotlariga sudovolstvom o'zi kelmaydi. O'zi xohlab kelmaydi. O'zi xohlab. Bir xil bolalar bor, o'zi xohlab keladi. Masalan, meni guruhimda o'zim 16 yildan beri shu sohada ishlayman. Meni bolalarim, tarbiyalanuvchilarim, ota-onalarim aytishadi-da, nima uchun bog'chaga shanba o'tdingiz? Zan ko'ra sizlarni tanlayapti, deb. Shu shunaqa deyishadi. Yo'q, o'zligi xohlab kelishadi bolalarim. Bolalar yig'lab bog'chaga kelsa, ularni o'vitish, chalg'itib olish oson kechadimi bog'cha pedagogi? Chunki bolalar yig'lab kelganda biz ko'proq chalg'itamiz. Maktabgacha ta'lim tashkilotlariga kirib kelgandan keyin bolalarni qo'lidan olib, ota-onalarni qo'lidan olib, bolalarni olib qo'yganimizda biz ularni chalg'itamiz. Olib kiramiz, yaxshi gap gapiramiz, o'yinchoqlarni ko'rsatamiz, bolalarni chalg'itib yuborish kerak. Lekin shunday vaziyatlarda bolani yig'latib, zo'rlab
bolalarni ko'rsangiz yig'laganda ish bitgan bolalarni ham guvohi bo'lganmiz. Abdulla aka, bu qanchalik to'g'ri bolani yig'latib bog'chaga borib tashlash? Assalomu alaykum. Bu boyagi bolanichi bog'chaga tayyorlash kerak ekanda, ya'ni o'sha bola demak chiqmasidan avval, to'g'rimi? Aqlini taniy boshlaydi-yu, 1 yosh, 1 yarim yosh bog'chani yonidan o'tkazish kerak, o'ynayotgan bolalarni ko'rsatish kerak. Nimaga? Bola dunyoni qiziqib o'rganadi. Bu bog'cha so'zidan siz bilamansiz, men bilaman-da, nimaligini bilamiz. Bola qayerdan bilsin? Bog'cha desa bir ko'ziga bir boshqacha narsa bo'lib ko'rinadi. O'shaning uchun yig'lab u nima injiqlik qiladi, qaysarlik. O'shani bolani oldindan ko'rsatib, bog'chaga borsang, o'ynaysan, tengqurlaring zo'r o'yinchoqlar, senga zo'r-zo'r ovqatlar, ya'ni bog'chani obormasdan turib qiziqtirib olish kerak ekan. Nimaga o'sha bola 2 yosh, 3 yosh kelganda u bog'chaga boraman to'polon qilish kerak ekan-da. Boyaga savollarga yana ozgina qo'shimcha qilmoqchi edim. Nimaga uxlashdan qochadi bola? O'sha bola 5-6 yoshgacha ularda shunaqa energetika baland bo'lar ekanki, ularni bir kuni xuddi 1 yildek cho'zilar ekan. Energiya juda ko'p. O'sha 1 minut ichida bilasiz, bola necha marta fikrini o'zgartirib, o'yinchoqlarini o'zgartirishi mumkin. To'g'ri, to'g'ri. Va o'sha 1 soatini uxlaysansa, o'sha o'ylab ko'ring, 1 yillik vaqti yarmini uxlab yuboradigan bo'lib ko'rdi. O'shaning uchun bola qarshi chiqa boshlaydi. Keyin bolani yana bitta tarafi bor, bilasizmi? Agar bola juda ham erkalatilgan bo'lsa, uyda u podshoh bo'ladi. Buvisi, buvasi, ota-onasi, akasi-ukasi hammasi aytganini qiladigan bo'lsa, bog'chada unaqa e'tibor bo'lmaydi. Ana bog'chaga 1-2 bor ko'rgan bola o'zini mavqeini jamoada tengligini ko'rib qolgandan keyin xarxasha qila boshlaydi. Nimaga uyda u nima deyekan? Jamoaga borsa, xuddi o'ziga o'xshagan kichkina oila bir xil bog'chaga chiqadi, qani o'tirdik, turdik. U demi quloq solishga majbur bo'lib qolar ekan. Mana yana bitta tarafi. Keyin yana Abdulla aka shunday gaplarni juda ham ko'p eshitamiz, ayniqsa ota-onalarning zabonlaridan farzandlariga aytishadi. Agarda to'polon qilsang, aytganimni qilmasang, bog'chaga olib borib tashlayman deyish. Mana mana shu gap. Bog'cha bilan qo'rqitishadi Abdulla aka. Shu gap o'zi bog'chani bir dahshatli joyda qilib ko'rsatib qo'yadi. Noto'g'ri bu, noto'g'ri. Uni o'sha bolalikdan yaxshi tarbiya qilinmagan. Bunaqa qo'rqitishlar qachon bo'ladi, bilasizmi? Bola erkalatib bo'lgandan keyin 4 yoshga kelgandan keyin bola hech kimga quloq solmaydi. 5-6 yoshga kelganda o'sha hattoki sal katta bo'lganda erkalatgan buva buvisini ham gapiga quloq solmay qo'yadi. Ana ota-onani esa umuman ayniqsa onalarni mensimay qo'yadi bunaqa bolalar. Xuddi xizmatkorga qaraganday qaraydi. Nimaga? Oilaning eng kattasi buvasi haligi bolani boshiga ko'tarib, bo'yniga o'tkazib qo'ygandan keyin ona kim u? Buva onaga kelinga qanaqa qiladi? Hay, choy damlab yuboring, bolaga qaray. Bola xulos olmaydi. Buva bulaga ham bir murojaat qilardim-da, jiqqatga erkalatib yubormanglar. Nimaga bo'ladi? Uni ham sababini bilaman. Uzoq vaqt kutilgan bolani shunaqa erkalatishadi. Menga juda ko'p murojaat qiladi. 14 yoshli bola quloq solmaydi, maktabga ham bormaydi, onaga ham quloq solmaydi, haligi erkalatgan buvasiga ham quloq solmaydi. Kecha murojaat bo'ldi. Ertalab opachalari uyg'otib bor, maktabga kiyimlari tayyorlab, mana bor desa, pul berdirgan. Men pulim yo'q, men o'zim hali ishlamayman. Pul bermasang bormayman. Shatda yotib uxlashni davom ettirgan. Ana undan keyin haligi siz aytgan urush, janjal, to'polon bolam psixikasiga o'zi shundoq ham buzilib bo'lgan, battar ta'sir qiladi. Bunday vaziyatlarda bilasizmi, yosh bolalarni pul berib, pulga o'rgatadigan bu aslida onalar bo'lishadi. Hechamda. Mana farzandlarini bog'chaga olib borib, balkim siz ham bormayman deganda pul berib, zamzama bolalaringizni ko'ndirgan paytlaringiz bo'lgandir. Keling, onalarni o'zlaridan so'raymiz. Marhamat, marhamat, eshitamiz. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmat. Mana 3 ta farzandim bo'lsa, hammasi bog'chaga qatnagan. Hozirgi paytda kichkina o'g'lim 6 yosharli davlat bog'chasiga boradi. Nima uchun aynan davlat bog'chasini tanlagansiz? Kelish haqida birinchi aytib bering. Bilasizmi, men sir bo'lmasin, meni qizlarim xususiy bog'chalarga qatnashgan. Keyinchalik men ko'rdimki, bizani bog'chalarimiz, davlat bog'chalarimiz ancha rivojlanib, bizani bog'chamiz hozirgi paytda shunaqa remontlarni chiroyli qilib qo'yishdi. Keling, ochiq gaplashamiz. Aynan xususiy bog'chan deyapsiz. Nima sizga yoqmadiki, qizlaringizga borgan bog'chadan ko'ra farzandingizga, o'g'lingizga bu bog'chani ravo ko'ryapsiz? Sabab oddiy. Mana qizlarim juda vohli borishgan. Mana o'rtancha qizim 1 yoshi 2 oyda bog'chaga berganman. Chunki juda ham mustahkam harakatchan bo'lgan sababli berganman. 1 yoshi 2 oyda. Hech kim davlat bog'chasi olishmaydi bu paytda. Bu yoshda olinmaydi. Qiynalganmi bolangiz? Rostini ayting. Umuman ishonasizmi? Telefon qilganman. 1 soatdan keyin telefon qilganman. Olib ketaymi yo'qmi, qanaqa bo'lganisa umuman keragi yo'q. Hammasi zo'r uxlab yotibdi deb aytishdi. Davlatniki olmaydi-da, shuning uchun xususiyga olib borishadi. Lekin men sizlarga aytaman, ikkita muassasani maqsadi ikki xil.
Sizlar bitta narsani yaxshilab bilib olinglar de. Hamma narsa maqsadga bog'liq. Tilidena deyni xususiy bog'cha egalarini ko'rib boshqa chiqilib xayolga borishmadi. Davlat bog'chalari ijtimoiy masaladan kelib chiqib, aholini bilim saviyasini oshirish uchun xizmat qiladi. Uni to'layotgan pul hattoki ovqat pulini ham chiqarmaydi-da. Bu yerda faqatgina bir majoziy ma'noda bir miqdor hisoblab chiqilgan. 250 mingmi, 260 mingmi shunaqa. Bu ya'ni pul olish uchun tashkil qilinmagan korxona. Buning asl maqsadi davlat dasturlarini ijrosi va o'sha bilimli yoshlarni shakllantirish. Endi xususiy bog'chani o'rtaga chiqaramiz. Xususiy bog'cha barcha xarajatlarni hisobga olgan holda yana foyda ko'rish uchun tashkil qilingan bog'cha. Bizda mana bor bog'chalarga, davlat bog'chasiga tekinga bola borish sharoiti bor. Ijtimoiy qiynalgan, boquvchisini yo'qotgan yoki bo'lmasam yoki yolg'iz farzandlarning bolalari davlat muassasalaridagi bog'chalarga tekinga boradi. Lekin xususiy bog'chalarda bu narsani ko'rish amri mahol, juda kam. Juda kam. Uchratmaysiz ham deydi. Endi uchrashmaymiz. Davlat sherikchilik, davlat qarang, xususiy bog'chada rag'batlantirish zo'r bo'lgani uchun bog'chapalar yaxshiroq qaraydi. Bolani rag'bat maqsadi pul qilib qo'yib yo'q, to'xtang, bolani agar yoshlikdan rag'batlantiradigan bo'lsak, boya o'zi gapingizga teskari chiqdi. Bu demak, yillar davomida faqat rag'bat kutib turadi dedi. Yo'q, xususiy bog'chada aytmoqchimanki, bog'chapalar zo'r rag'batlantirilgan. Ularning oyligi ham yaxshi bo'ladi, yaxshiroq qaraydi. Siz shuni hisobga olmayapsiz. Gap shunga kelyapti. To'g'ri. To'g'ri, demak, bu kimni? Bu biz rahbarlarni, biz siyosatchilarni, deputatlarni aybiki, mana prezident kechagi murojaatlarida ham konsepsiya kiritilishotgan o'zgarishlarda hammasida yana endi bog'chagacha ta'lim, maktab ta'limi va ijtimoiy sog'liqni bittasi meditsina to'g'risida yangi o'zgartirishlar kiritiladi. Bunga ana qiladigan bo'lsak, xudo xolisa bularning oyliklari ham 1000 dollargacha ekvivalentda borish ehtimolini mana prezident o'rtaga qo'yibdilar. Ya'ni inson o'zini minimal darajadagi yashash qobiliyatiga yarasha pul olmaydigan bo'lsa, u faqat xayol fikri oilasi, bola chaqasi bo'ladi. Yana bitta narsa bor, Abdumalik aka. Navbat, navbat degan narsa bor. Siz boshingizdan o'tgan bo'lsa, siz hozir so'rang. Navbatga turishli, to'g'rimi? Navbatga tug'ilishi bilan rayonga bo'lardi, oldingi payt navbatga qo'yardi. O'sha navbat kelsa kirgiza olasiz. Navbatingiz kelmasa kirmaydi. Bog'chani ko'paytirish kerak degani emas. Yo, nima ko'paytirish kerak? Rivojlanish shunaqa bo'ladi. Davlat hozirgi kunda prezidentimiz juda ham chiroyli shart-sharoitlarni qilyaptilar. Bolalar tarbiyasi uchun va o'sha tibbiy soha pedagoglar uchun juda ham katta o'zgarishlarni baravar olib bormoqdalar. Lekin xususiy bog'chalar albatta kerak. Chunki bu insonlarning ehtiyoji, konstitutsion huquqimiz bor. Har kim o'zi xohlagan bog'chaga beradi. Xususiy bog'chalarda bitta narsasi yaxshiki, sizni 1 yoshli 2 oylik bolangizni davlat bog'chasi olmaydi. Bu tibbiyot bilan ham bog'liq. Hojat qiladi, peshob qiladi bola. Vaqtida uxlash kerak. Ularning uxlash jarayoni oddiy o'zimizni bolalarimizdan abittaki uyqudan juda farq qiladi. Deti rastut vasini, bolalar uyquda o'sadilar. Va mana shu bois xususiy bog'chada bolani juda ham yaxshi jamoa bilan birgalikdagi shakllanishi bilan birgalikda bu insonlarni xohishini qondirish uchun ham sababi ehtiyoji bor inson imkoni borki xususiy bog'chaga olib boryapti. Xususiy bog'chaning narxini kattaligi demak u yerda nima deydi ma'lum bir miqdordagi bolalar tarbiyalanganligi sababli va mas'uliyat juda katta. Mani o'zimni nevaram 2017-yilda borgan xususiy bog'chaga haqiqatdan davlat bog'chalari qadam bostirmas edi, lekin asosiy o'sha yerda shakllandi. Va uni biz davlat bog'chasiga berdik. Davlat bog'chasiga borgandan keyin ham o'sha jarayon davom etdi, chunki fundament u yerdan qo'yildi. Endi davlat bog'chasiga kelinglar. Men masalan berdim, 2 yoshli bolamni berdim. Gashak ko'rgatmaganman. Bu yerda ota-onalar mas'uliyatini ham aytib o'tmoqchiman, yoki uni vaqtida uxlashga, yoki xarqasha qilmasdan muomala qilishga uyda shakllanadi. Masalan, bola men buni bunday qilgan deb yoshligidan, chunki bolada o'zi mana psixologimiz ham biladilar, shartli refleks tug'ilishidanoq paydo bo'ladi. Va ota-ona buni mas'uliyat his qilib, uni tarbiyalab bog'chaga berganda, xususiyga berdimi yoki davlatnikiga berdimi, ularni o'zini nima deydi, qoidalar bor. Masalan, mana men aytaman, xususiy bog'chalarda
har bir ota-ona haqqini talab qilib oladi. Ularda kontrol juda kuchli. Davlatnikida esa davlat tomonidan kontrol kuchli. Har bir ota-ona bolasi qatta yotdi, nima qildi, qanaqa kiyimda, nima yedi, hattoki gruppalar tashkil qilib rasmlari tashlab turiladi. Va u bog'cha apani zavedushi, ya'ni o'sha bo'lim boshlig'i xususini u siz bilan muloqot qiladi. Hatto bog'cha apalar yoki enagalar emas, tarbiyalachilar emas. Chunki men boshimdan o'tdi va juda ko'p joylarda bo'laman shu sohada. Sizning ham gapingiz to'g'ri, lekin mana tushunmadiz shekilli de, ben sizinle bilimimi zor bir yerde doğumma. Hakikaten öyle de küçülü barca şarait yaptı. Lekin, afsus ki tabakalaştırış digen, çünçeke siz urgu vereyim. Şu cevap verim ona, çünkü ben mesela bolam işleş kirek. İki de bole farzand bitti, mahallede yaşaydı. Bittesi hususi bahçeye boradı, bittesi davlat tor iqtisodiy şaraiti, buniki ko'tarmadi, uniki borib ko'tarmayapti. Xo'p, 2 yoshli bolani oladimi davlat? Mana men juda yugurdim oldirishga. Oladimi? Olmaydi davlat. 2 yoshli bolani oladimi? Birinchidan olgan taqdirda davlat bog'chasida ikkita bitta tarbiyachi, bitta enaga bor. O'zim faolman bu narsada. Borganingizda bu bola boradi unitazga, lekin garshok ruxsat berilmaydi davlat bog'chalarida. Bunga e'tibor beringlar. Nima sababdan? Garshok ruxsat berilmaydi. Tarbiyachilardan so'rang, nima sababdan ruxsat berilmaydi? Davlat bog'chalariga garshokka ruxsat berilmaydi. Sababi, chunki nimaga? To'g'ri tibbiy tomondan izohlab bermoqchiman. Bu garshokka bog'cha apamiz borib, "Sen o'tirma, 30 ta boladan" deya olmaydi. Ular o'tiradi, palapartchilik boshlanadi va turli xil o'sha gijjalar, mana o'zimiz aytamiz va gigiyenaga to'g'ri kelmaydi. Siz uni boshqara olmaysiz. Bog'cha apa bitta, hattoki bog'cha apa yonida turgan bolani nima qilishiga javob bera olmaydi. Hattoki men sizga aytaman. Uzr so'rayman, biz jonli efirdamiz, qisqa reklamadan so'ng qaytamiz. Aslan mana qisqa reklamani ham o'tkazib oldik. Endi esa Bobur Xo'ja va men maktabgacha ta'lim tizimi haqidagi ba'zi statistik ma'lumotlarni o'qib eshitiramiz. Demak, 2022-yilda 1700 ta yangi bog'cha tashkil etilib, ularning soni 29 000 taga yetdi. 6,5 000 tasi davlat, 1300 tasi davlat xususiy sherikchilik asosidagi, 20 500 tasi oilaviy, 830 tasi xususiy bog'chalar hisoblanadi. Va men hozir bir ma'lumotni o'qib eshitiraman. Tabiiyki, farzandlarini bog'chaga olib borgan har bir ota-ona borki, tarbiyachi oliy ma'lumotli bo'lishini istaydi. To'g'rimi, hurmatli tarbiyachilar? Va davlatimiz tomonidan mana shu narsalar ham alohida e'tiborga olingan. Jumladan hozir o'qib eshitiradigan bo'lsam, maktabgacha ta'lim tizimidagi pedagoglar soni 2017-yilda 58400 nafarni, hozirgi kunda esa 151746 nafarni tashkil etmoqda. Shuningdek, oliy ma'lumotli pedagoglar salmog'i 21%dan 34%gacha o'sgan. Bu ham aslida quvonarli holat, to'g'rimi Bobirxo'ja? To'g'ri aytyapsiz. Endi biz diyetologimizga so'z navbatini beradigan bo'lsak, umuman olganda maktabgacha ta'lim tizimidagi ratsionni qanday baholaysiz? Bolalar to'g'ri ovqatlanish yo'nalishidamilar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush ko'rdik. Ko'p bog'chalarda to'g'ri ovqatlanishga yaxshi mahsulotlar beradi, to'g'ri. Lekin bolalarni bir xillik charchatadi. Ular har kuni, например, второй yeydi, ertalab qashi yeydi, lekin bir xillik bo'lgandan keyin bolalar zerikadi. O'shandan keyin bog'chada ovqatlanishdan uncha. Lekin har kuni ham bo'tqa yeyishmasa kerak, tarbiyachilardan so'raylik, qanchalik ratsion o'zgaradi, masalan, bir haftalik, 5 kunlikda. Nimalar yeyishadi bolajonlar? Ma'lumot berib o'tinglar, iltimos, ota-onalarga ham qiziq. Demak, birinchi kun, deylik, dushanba kuni bo'tqa yeyishdi, misol uchun. 5 kun bola tarbiyalanuvchilar davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlariga kelishsa, har kuni ovqat, masalan, bir kun kash, manni kashi qilinsa, ikkinchi kuni boshqacha, uchinchi kuni boshqacha. Masalan, bizada ham har doim bir xil yormalar o'zgaradi, lekin bo'tqa saqlanadi demoqchisiz, to'g'rimi? Davom etish mumkin. Keyin bilasizmi, bog'chalarda bog'chalarga birinchi suyuq, quyuq ovqatlarni berishadi, zo'r ovqatlantiriladi bog'chalarda tarbiyalanuvchilar. Tushlik qilib bo'lingandan keyin darhol uxlashga yotishadi. Keling, hozir birinchi ovqat haqida eshitib olaylik, Bobirxo'ja. Bolaning sog'lig'iga. Birinchi ovqat ratsionni tahlil qilib bersangiz. Ratsionni men tavsiya qilardim bog'chalarga, bo'lak oqsilga boy, foydali yog'larga boy, foydali uglevodlarga boy mahsulotlarni bolalarga berishni tavsiya qilardim va bog'cha apalar shuni qiziqtirib yeyishga undash kerak bolani. Har xil kružoklar, o'yinlar qilish kerak, foydali mahsulotlarni tushuntirib, bolaga qiziqtirib yetishtirish kerakda. Lekin bir narsani ham alohida ta'kidlash kerakdi. Hozir Pulkera opa, bir daqiqa. Mana biz
ota-onalarga tekkan kasal deyishimiz ham mumkin. Bog'cha ratsionini menyusini muhokama qilamiz. Voy, bunday ekan, unday ekan, nima bo'lish kerak deb. Hozir ota-onalar juda ham aqlli, chunki ularda telefon bor, Google ga kirishadi va ratsion qanday bo'lishini belgilab boshladi, lekin kezi kelganda o'sha onalarning o'zi uyda qolgan bolasiga hech qachon bo'tqa qilib bermaydi. Bilasizmi nimaga? Chunki vaqt ketadi yoki kerakli yormasi bo'lmaydi. Men aytmoqchimanki, boriga balki qanoat qilish kerakdir. Ba'zi farzandlar shunda imkoniyati yo'q bolalar borki, bog'chaga bora olmaydi. Mana shunda imkoniyatdan foydalanish kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Bir mehmonimiz borlar. Suv masalasida men aytib o'tmoqchiman, eng kerakli narsa inson hayoti uchun zarur bo'lgan narsa bu suv. Suvni faqatgina berdi emas, uni tarkibi ham, uni beriladigan nima vaqt ham bor. Men avvalambor davlat bog'chasimi, xususiy bog'chami, hammasiga rahmat aytaman. Chunki bizni sayratgan, bizni shu darajaga yetkizgan mana shu tarbiyachilar bo'ladi. Tilimizni chiqargan va bizni har bir odatlarga o'rgatgan. Endi bolaning suv ichish tartibi bolada albatta ovqatlanishdan oldin bo'lish kerak va ushbu suv mineral suvlardan iborat bo'lish kerak. Qaynatilgan suvda barcha elementlar o'lgan bo'ladi, o'lik holda bo'ladi va ushbu uglevod oqsil bergandan keyin ularni parchalash uchun elektrolitlar, o'sha minerallar faqatgina ularni vositachi sifatida qabul qiladi. Shu bois bog'chalarda suv miqdoriga ayniqsa 85% miya suv bilan ishlaydi. Suyaklarda 75%. Shu bois suv to'g'ri qo'yilsin. Bog'chalar bola hayotida eng muhim ahamiyatga ega. Sababini aytsak, bog'cha inson faoliyatida fundament hisoblanadi. Fundament qanchalar mustahkam bo'lsa, qanchalar u zamonaviy bo'ladigan bo'lsa, uni ustida qurilgan uy ham mustahkam bo'ladi. Shuning uchun mavzuga qaytadigan bo'lsak, bog'chaning bolalarni hayotida tutgan o'rni beqiyos va uni boshqa hech qaysi sharoit bilan o'zgartirib ham almashtirib ham uni ota-ona ham qilib bera olmaydi, qo'shni ham qilib bera olmaydi, buvi doda ham qilib bera olmaydi. Rahmat Abdumalik aka, rahmat. Otabek aka, marhamat, sizni fikrlaringiz. Bolalar bog'chaga borish kerakmi va nima uchun? Avvalambor assalomu alaykum. Yaxshi mavzu, o'zi ham как раз meni mavzuim ekan. Shuning uchun ham taklif qilganmiz. Da, rahmat katta. Bolalar albatta bog'chaga borish kerak. Chunki bog'chada ham tarbiya, ham ta'lim beradi. Maktabda faqat ta'lim beradi. Shuning uchun bog'chaga borish kerak. Endi to'g'ri, bog'chalar uch xil ko'rinishda. Men qanchalar bilgan, davlat bog'chasi, oilaviy, nodavlat, notijorat, davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti hamda davlat xususiy sherikchiligidagi bog'chalar. Bu davlat DXSH deyiladi, oilaviy deyiladi. Bular ikkalasi ham tadbirkorlar. Tadbirkorlarni ish faoliyatiga bilasizlar, aralashish qiyin masala. Shuni nazarda tutganda, ikkiga uni ichkaridagi ichki muhitini davlat nazorat qilib olishi ozgina qiyinroq. Shuning uchun u yerda men o'zimni farzandlarim davlat maktabgacha ta'lim tashkilotiga boradi, davlat bog'chasi. Meni o'zimni qizim boradigan bog'chada hozir 800 dan oshiq navbat. Nima sababdan? Chunki yaxshi bo'lganligi uchun 246 ming so'm to'lovi. Endi u yerdagi endi hamma narsani gapirsak bo'ladi. Ratsionlar, u hukumat uni shunaqangi olim professorlar yillar davomida u normani chiqarib qo'ygan. U yerda bolaga foyda bo'lsa borki, zarari yo'q. Har o'zi har mavsumda o'zi tam qaysinda baliq aylagan tam u ovqat beradi, bu ovqat beradi, hammasini o'zini preparatga qilib qo'ygan. I u yerda uslub, u yerda o'rgatish, tarbiya berish, ta'lim berish bu davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida nazorat o'ta ham kuchli, vazirlik, boshqarma, tuman, shaharlar. O'sh shuning uchun u yerda intizom, tartib bor deb. Da, u yerda juda ham aytaymanki, qo'llanmalar kuchli. U masalan men mana o'zim ko'p boraman, menda o'zi bir kunda 20 ta murojaat tushsa, shundan 10 ta 12 tasi o'zi bog'cha yo'nalishida tushadi. Har borganimda endi aytamiz, davlat xususiy sherikchiligidagi o'sha katta qilib qurgan, u endi uni ham zo'rlari hamma joyda ham emas. Masalan, xo'p, Toshkentdagidek 4 million, 5 milliondan u birinchidan hammani qurib yetmaydi. I u hamma joyda emas. Unaqangi effekt hamma joyda bermaydi. Oilaviy bog'chalar hozir hamma joyda ochilgan, chunki davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti katta tashkil, katta mablag'da u endi ma'lum joylarga quriladi. Ota-onalar bolalarni olib borishi qiyin bo'lganligi sababli qamrovni ko'paytirib olish maqsadida oilaviy bog'chalarni tashkil qilingan, ruxsat berilgan. Lekin nazorat yoki ta'lim tarbiya endi
oylavi yoki xususiy sherikchilikdagi DXShdagi yomon deya olmayman. Lekin davlat bog'chasida men 100% uveren gapiramanki, har tomondan zo'r. Rahmat Otabek aka. Safiya, so'z navbatini sizga bermoqchi edim. Nima uchun bizda davlatimiz tomonidan yolg'iz onalarga, e'tibordan chetda qolgan oilalarga juda ham katta e'tibor qaratiladi. Ularni yorqin misol sifatida Safiyadanman. 3 nafar farzandim bor. Kichkina o'g'lim 4,5 yosh. 3 Ukrainadagi 15-chi bog'chaga boradi. Bog'chamiz yaxshi. Bog'chapamiz ham allo. Mana misol uchun men ishlayman, farzandimga vaqt ajrata olmayman. Bog'chapamiz she'r ham o'rgatadi, rus tilidan ham o'rgatadi. Misol uchun har xil narsalar. Mana 8-chi marta o'g'lim gul yasab podarka qildi, misol uchun. Xursand bo'lgan. Xursand, obязательно xursand bo'ldim. Chunki men Nigora opamga rahmat deyman. Mendan men rahmat deyman bog'chapamizga. Bola pulga kelganda davlatimiz tomonlama menga to'laydilar. Yolg'iz onaligim uchun yordam. И mana yaqinda prezidentimiz tomonidan noutbuk bilan printer sovg'a qilishdi. Aynan sizga. Menga. Menga men mindan min rahmat deyman prezidentimizga innovatga olganlari uchun. Endi xudo xolasa o'sha ustida ishlamoqchiman. И o'sha 2022 mart oylarida davlat tomonlama kompyuterlikda o'qiganman. O'qitishgan davlat tomonidan stipendiya ham olganman. Ham o'qigan, ham stipendiya ham olganman, ham o'qiganman. И davlatimizga mindan min rahmat demoqchiman. O'sha davlat bog'chasi ko'paysin, bor bo'lsin. Rahmat. Aytganingiz kelsin. Abrorbekka so'z navbatini bermoqchi edim. Boburxo'ja, bilasizmi? Bularda aynan nogiron insonlarga qanday imtiyozlar yaratish mumkin? Balkim. Bularda ana shunday tavsiyalar bilan kelganlar. Marhamat, eshitamiz Abror. Xush ko'rdik. Avvalambor assalomu alaykum. Taklif uchun katta rahmat. Kelganingiz uchun rahmat. Mana shu takliflarim bor edi. Imkon bersangiz, xususiy bog'cha bilan davlat bog'chasini kuzatib turibmanda. U odam xalqni o'ziga bog'liq, qaysi bog'chaga olib borish. To'g'ri. Chunki bozorda xalqqa nima yoqsa o'shani olishadi. Bog'cha ham xuddi shunday. Endi takliflarimni aytadigan bo'lsam, 2000 qarang. Xususiy takliflarim shundan iboratki, nogironligi bo'lgan bolalarni alohida o'sha bog'chalarni tashkillashtirish kerak. Sababi ular ham inson odamiylik jihatdan inson sanaladi, jamiyatni bir a'zosi sifatida shakllantiriladi. Hozirgi mana shu prezidentimizni siyosatiga men 100% qo'shilgan holda mana ishlashga qancha huquqlar berilgan. Misol uchun meni o'zimda ham ikkinchi guruh nogironimi. Ayolim ham shu ikkinchi guruh nogironi shu ishga qabul qilishgan. Qanday shart-sharoitlar yaratilib berilyapti? Shu mana bog'chani gaplashyapmiz. Bog'chada Down sindromi bilan bo'lgan bolalar ham tug'iladi hammasi. Hammasi 5 qo'l barobar emas. 5 qo'l barobar emas. Sog'lar ham bor. Endi nosog'lar dish sal anoq bo'ladi. Nogironlar ham bor. Nuqsonli bolalar. O'shanga o'sha oliy majlisga shunday taklif bermoqchimanki, mana davlatda strategiyasi tuzilgan, to'g'rimi? 5 yillik strategiya. Mana shu soha bo'yicha ham 5 yillik strategiya tuzib, bosqichma-bosqich olib borishni taklif bermoqchiman. Rahmat, Abror. Bilasizmi, aslida nogironlar hamisha davlatimiz e'tiborida va men ba'zi bandlarni o'qib eshittirmoqchi edim. Ya'ni bolalarning quyidagi kontingenti bog'chaga ustunlik bilan qabul qilinish huquqiga ega. Abdullaka, bo'yasiz aynan navbatlar haqida gapirgandingiz. Birinchi va ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan shaxslarning bolalari, ko'p bolali oilalarning bolalari, yetim bolalar yoki ota-onasining qarovisiz qolgan bolalar, ayollar daftariga kiritilgan ijtimoiy himoyaga muhtoj yolg'iz ayollarning bolalari, talabalar va pedagoglarning bolalari, akalar yoki opalar ushbu muassasaning tarbiyalanuvchi jumlasidan bo'lgan bolalar, ko'p tarmoqli ixtisoslashtirilgan maktabgacha tashkilotlardan umumiy turdagi maktabgacha tashkilotlarga o'tkazilayotgan sog'aygan bolalar. Men kattakon rahmat deyman. Mana shunday insonlarning dardlari, og'riqlari tinglanayotganiga va har bir bolajon
bog'chaga borishni, ta'lim olishni istayotgan bolajon bog'chaga bora olayotganidan va tarbiyachilarimizga ham kattadan katta tashakkurlarimizni izhor etamiz. Endi bitta Nargiz opam, bitta gapim, mana hozir hammamiz bitta yakuniga keldik. Bola bog'chaga borishi shart. Albatta. Endi biz ajratmaymiz hozir. Deylik, davlatniki yoki xususiy. Men faqat bir narsaga e'tibor bergan bo'lardim. Hozirgi kunda O'zbekistonda har yili 1 milliontadan 1 million nafar odam ko'payapti. Bog'chalarimizni shunaqa yetib boradimi? Shu bog'chalarni o'sish darajalari qanday? Shuga men javob qidirgan bo'lardim va eng asosiysi ana shu bog'cha opalarini kadrlarni tayyorlash masalasiga e'tibor berish kerak. Hozirgi kunda o'zingiz o'qidingiz, oliy ma'lumotli faqat 23% dedingiz. 34% ko'paygan. Mening nazarimda 34% bu kam. Demak, biz e'tibor berishimiz kerak. Farzandlarimiz bog'chaga boradigan bo'lsa, demak, kadr masalasini 35 emas, 80, 90, 100 gacha chiqaramiz. Albatta, yetkazamiz. Nargiz opa fikr, hozir Muhabbat opa Nargiz opa fikrlarini eshitsak. Hozir bir daqiqa. Marhamat. Mana 4 ta farzandim bor. Endi albatta hozir men farzand, katta farzandim 15 yosh, 13, 11 yoshli farzandlarim. Ularni men birortasini bog'chaga bermaganman. Nima sababdan bermagansiz? Chunki men bog'chada ishlaganman. U paytda xususiy bog'chalar bo'lmagan. Bog'chadagi jarayonlarni ko'rganman, ovqatlantirish, albatta hamma maqta faqat yaxshi tomonini ko'rsatishadi, lekin men ana shu ichkarida bo'lgan voqealarni, ovqatlanish jarayoni, xullas hammasini bilganim uchun ana shu yerda eng zo'r bog'chaga ham farzandimni hech qachon bermayman, o'zim tarbiya qilaman deganman. Lekin 5 qo'l barobar emas, to'g'rimi? To'g'ri, siz ko'rgan kamchiliklar balki boshqa bog'chada yo'q. Farzandimni o'zim tarbiyalaganman, uchalasini ham. Ingliz tili, rus tili, latin tilida hammasini matematikalar o'rgatganman. Bog'chaga beradigan pulimga undan ham kaloriyaga boy bo'lgan mahsulotlar bilan farzandlarimni uyda ovqatlab pishirib berganman, birga o'ynatganman, bulbulcha to'garaklariga, raqsga eng yaxshi joylarga berganman. Endi Nargiz opa, bilasiz, 250 mingga bolajon uchun juda ham ko'p narsa xarid qila olmaysiz. Yo'q, to'g'ri, lekin men mehr ustun ko'p qo'yganman. Lekin davlat bog'chasi 250 mingga sizni bolangizni bir oy boqadi. Bolajonlar u yerda ota-onasini sog'inib o'tirgan, uyda sho'x bemalol yugurib o'yna olmagan, majburan uxlatilgan jarayonlarni ko'rganman-da, o'shanda men ko'proq farzandlarimga mehrni o'zim bermoqchi bo'lganman. Erkinlikni ota-onasidan chunki maktabga ota-onasini bog'chada kelishini kutgan bola ota-onani qadrlashga intizomga o'rganadi, to'g'rimi Abdumalik? Endi siz aytasiz, men misolchun bor mehrimni berdim deyapsiz. Men ingliz tilini o'qitdim, rus tilini o'qitdim, lekin siz individual shaxs sifatida shug'ullanganingiz boshqa. Siz baribir xarxashasiga ahamiyat qilasiz. Qilasiz, chunki siz onasiz, sizni Abdumalik, uzr so'raymiz, biz jonli efirdamiz, qisqa reklamadan so'ng qaytamiz. Men shu farzandim 1 sinfga borganda shu Murod va Shahnozani oysi bilan tanishmoqchiman deb ustozlari turgizgan hayron bo'lganman ki shuncha bolalarning ichida siz farzandingiz alohida ajralib turadi, bunaqa o'quvchi kamdan kam qo'limizga kelib tushadi degan. Demak, siz aytmoqchisizki, farzandlaringiz bog'chaga bormagani uchun shu qadar aqlli. Yo'q, men qarshi emasman borish bormasligiga, lekin o'zim ko'proq mehr berib, o'zim ustimda ishlab, o'zim katta qilganim, hozirgacha qizim 7 sinf, 2-chim 6 sinf, birorta to'r yo'q. Hokimiyatdan, maktabdan rag'bat nomali keladi. Hozirgacha onalar O'zbekistonda bir 10 mingdan bitta chiqadi xolos. Bu stereotipni ishlayin edi, Madinaxon, hozir 1 ming uzr. Qanaqa bu? Bular bog'chada ichki kuknyasini ko'rganlar uchun o'shandan himoya qilish uchun bolani bermaganlar va butun mehr berganlar. Kamdan kam barmoq bilan sanarli. Sizga katta rahmat. Kim kalbasa sexida ishlagan bo'lsa, kalbasa yemaydi. Tovuq fermasida ishlagan odam tovuq yemaydi, bilib qo'yinglar. Bu stereotip fikrlash bo'ladi. Ya'ni ichki kuknyasi ko'rgandan keyin bolalarini yo o'zini himoya qilishga harakat qiladi. Bu degani hamma shunaqa hamma bog'cha shunday degani emas, to'g'rimi Abdul aka? Men mening onam tarbiyachi bo'lganlar meni. Sinim tarbiyachi, hammamiz borganmiz. Shuning uchun deputat bo'ldingiz-da, ona ezgara. Men aytmoqchi bo'lganim,
siz individual shug'ullanganingizda to'g'risiz, shu kasbni egasi bo'lganingiz uchun balki boshqacha yondashgansiz. Abdumalika, uzr so'rayman, vaqtlarimiz chegaralangan. Lekin boshqa ota-ona hissiyotga berilib ketadi-da, shuning uchun men yolg'iz tarbiyalashga qarshiman. Bog'chaga borib, bog'chada o'zining tengqurlari bilan birga ko'rib, jamiyatni ko'rsin, jamiyatda odamlar bilan birga gaplashishi, suhbatlashishi, o'zaro har xil nizolardan chiqib ketishni o'rgansin. Berganman, bog'chaga bermasam ham, men 3 yoshida Bulbulcha konservatoriyaga berganman, o'qishga, raqslarga berganman, ingliz tiliga berganman, boshqa undan ko'ra ko'proq pul to'lasam ham, yaxshiroq davralarga qo'shganman farzandlarimni. Rahmat, yashang Nargiza opa, fikrlaringiz uchun. Boy fikrlaringiz bo'linib qoldi, tugatib oling. Men bitta narsa aytmoqchiman. Bog'chalarda nafaqat tarbiya va ta'lim olishadi. Bog'chada do'stlik nimaligini bilishadi. Bu narsa juda ham muhim narsa. Bu hammamiz bolalarimiz bog'chalari rivojlansin. Davlatlarimizdan shunaqa imkoniyatlar bizda bor. Chunki juda ko'p tugaraklar davlat bog'chasida qanchalik tugaraklar ko'p. Shaxmat deysizmi, tekvando deysizmi, gimnastika, til tugaraklari hammasi bor. Hammasi foto atchotlar yuborishadi har kuni. Hattoki ovqatlardan nech gram yegani hamma menyusi har kuni men bilaman. Abed nonushta hammasini ko'rsatishadi. Bu naqadar go'zal hozirgi paytda shuncha imkoniyatlar bor. Rahmat, fikrlaringiz. Bilasizmi, kunduz kuni uxlashni xohlamaydigan bolalarga bir bitta uddaburon bog'cha tarbiyachisi zo'r konkurs o'tkazibdi. Uyqu masalasida iltimos, men tarbiyachilarga maslahatim bor edi. Uxlash bu shart. Bolalar uyquda o'sadilar, lekin bog'cha apalar, masalan, hamma bola baravar uxlay olmaydi. Ular bilan siz 30 ta bola bor, bir kundan ishlang. Sen nimani o'ylayapsan? U aytadi, o'ylayotgan narsasini va o'shani ko'zingni yumib o'ylagan. Vaqtimiz chegaralangan, xulqaro. Va shu bois albatta uxlashlari kerak. Safiyani, marhamat. Qo'qagina. Mana bir ba'zan mana ota-onalar kech qolsa qaysi bog'cha olib ketadi? Bizada bor shunaqa bog'cha pala. Uyiga olib borib, ota-ona ishdan kelguncha farzandingizni qarab, uyida qarab o'tiradigan bog'cha palalarimiz bor. Bor, mana yashasin. Boshimdan o'tgan, chunki men har doim bir xil payt kech qolaman. Bog'cha pamiz uyiga olib borib, qarab, bor tugan. Aytdilar, mana shu beraman. Gap chiqdi, to'xtovsiga yakun yasaymiz. E'tibor uchun minnatdorchilik bildiramiz. Keyingi diydor qadar omon bo'ling.